Farg'onachi oshni sog'inganlar uchun maxsus. Yo'q, qancha qo'yiladi? Nimadan kelib chiqib qo'yiladi? Hozir 1 kilo, 1,5 kilo yo'q qo'yamiz. Mana bir 4 kilo oshga 1,5 kilocha yo'q. 4 kilo oshga ham 1,5 kilocha yo'q. Recha dardlar qo'yishimiz lazım. Hayga olmaslik. Keyin qo'rda chiroyli bo'lish uchun. Mana Zaylob aka, bular nima uchun mana maydalangan bunaqa yiriroq uyga nisbatan? Bu so'zlar yiriroq to'lg'anishning sababi agar mayin keltib qo'yilsa, bular qozonga tushib yotib oladi, qovurishga iloji bo'lmaydi. O'ladi sirazi. Buni yiriroq qilib to'lg'asangiz, qovurdaqni uzoqroq qovurasiz, ham mazasi chiroyli bo'ladi. Keyin damlayotganingizda shuni suvi chiqib ketib, guruchni yo'lini to'sib qo'ymaydi pastdan chiqayotgan qaynovda. O'shaning uchun yiriroq tursa, qaynov ham chiroyli bo'ladi, keyin oshingiz ham yopishqoq osh bo'lib qolmaydi. Shuning uchun mana shunaqa to'lg'aniladi ko'pchiliknikiga. Piyoz endi o'sha o'zimiz. Piyoz o'sha oddiy qovurdag'imiz bo'laveradi bu. Go'sht ham? Go'sht ham o'sha oddiy samor palovnikidan qilib to'lg'anaveradi. Palovni. 1 kiloga qancha yog' quyish kerak taxminan? 1 kiloga hozir ko'pchilikka qilganingizda 1 kiloga 300 grammdan quyish kerak. 300 grammdan 300 grammdan 1 kiloga. Uyda holatda 250, 220 bo'laveradi. Maza qilib qovurasam, keyin tayga olish ham bo'lmaydi. Bosim jichcha tepada bo'ladi-da, ko'p guruchda. O'shaning uchun yog' shuni ushab turadi. Bu tayga olmasligi uchun ko'proq shu qovurdoqni chiroyli qilish, yog'imiz qancha ko'p bo'lsa yaxshi bo'ladi. Keyin paxta yog'ida yaxshi bo'ladi. Paxta yog'imiz jirli. Bu semichka yog'larini jiri olingan unda qovurdoq uncha chiroyli o'xshamaydi. Faqat paxta yog'ida oshimiz, bizning milliy oshimiz juda chiroyli chiqadi. Shuning uchun paxta yog'ida qilganga yetmaydi. Bu paxta yog'ini rosa doq qilib olish kerak-da. Rosa doq qilsangiz o'shanda bu agar doq qilmasangiz odamlarga ziyon. Yaxshilab doq qilib olsangiz o'shanda odamlarga hali shirinligi ham bilinadi, foydasi ham bilinadi. Keyin biz har bitta qilayotgan ovqatimiz qorin to'yish uchun emas. Odamlarning qornini to'yg'ish uchun emas. Biz ularning sog'lig'iga ham javobgarmiz. Sog'lig'iga ham javobgarmiz. Qilayotgan ovqatlarda hech qanaqa nuqson bo'lmasligi kerak. Dog' qilingan endi buni tutashidan bilinadi? Ha, tutashidan bilinadi. Oldin ko'k tutun ko'rinadi, keyin oq tutunga aylanadi. Keyin 4 dona tuz tashlasangiz shu qarsillaydi. Shunda dog' bo'lgani bilinadi. Agar tuz tashlashni xohlamagan odam shu tutunga qarab bilsa bo'ladi. Ko'k tutun oq tutunga aylanadi. Sekin-sekin oqarishmi shu? Ha, sekin-sekin mana ko'k tutundan oq tutunga aylandi. Bu faqat paxta yog'ida chiqadi ko'k tutun. Semichka yog'lar. Qo'y yog' qo'ygo'shlarda-chi? Qo'y yog' qo'ygo'shlarda chiqmaydi. Faqat oq yog'da. Ana o semichka yog'larda ham chiqmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Go'shtlarga vaqtida tuz berib borish kerak. Go'shtga tuzni mazasi o'tib, oshni yeganda ham shu shirin tatiydi. Go'sht. Biz hozir menda ham obunachilarim ko'p. Endi Qashqadaryoliklar ko'radi meni, Surxondaryo bor. Biz hozir Tojikiston ham ko'radi, Qirg'iziston ham ko'radi bizni. Turkmanistongacha bor. Turkmanistonda o'zi internet yaxshimaydi, shunday eplab-seplab ko'rishadi. Hamma joyda osh har xilda. To'ppa-to'g'ri. Samarqandda umuman boshqacha, mazasi ham boshqacha. Boshqa. Buxoroda ham boshqa. Buxoroda ham boshqacha. Mana o'zimizda oddiy nimada ham boshqa. Mana Chimyonda. Oddiy. Sopak osh qilishadilar azal.
Bizim Marg'ilonda qo'rlar, somon polaga o'xshatib qilishadi. Oshni turi ko'p bor, juda. Men 5 xilini qilaman. Qanaqasini qilasiz? Toshkentcha oshni qilaman. Hali go'shtlarni allaqanday nima qilib yuborishadi? Addenni yog'ni ichida go'shti so'zini addenni pishirib, keyin so'zini betasiga guruchni bosib, o'shani yetiltirib, o'sha so'zini sele bilan yetiltirib, kerakli miqdorda oxirida suv berib, toshkentcha bo'ladi. Keyin oshni solib, buzib solayotganingizda hali go'shtlarni olib, ba'da yog' bilan aralashtirib chop-chop betiga tashlab berishlari bor. Bittasi Toshkentcha, bittasi o'zimizcha samovar osh. Ha, samovar osh. Yana qanaqa qilasiz? Keyin sopak qilaman. Sopak ani chimyon oshi, ha. Uni ham qilish qo'limizdan keladi. Keyin samovar oshi, uy oshi, bu ham qatoriga kiradi. Hop. Keyin bozor oshi, sotuvdek osh. Bu sotuvda qanaqa bo'ladi buni uy oshidan farqi? Sotuvdek osh shu so'zi ko'proq bo'ladi. Yurishga nisbatan porsiyani, endi to'g'risini aytganda, porsiyani ko'paytirish kerak. Bo'lmasa qoplamay qolishi mumkin. O'shaning uchun uni ham parno hisobida qilinadi. Parlar. Faqat Toshkentchaga o'xshatib parno qilinadi. Uni Toshkentchada qo'ydi butun solinsa, unda to'rg'ab olib, tayini qovurib olib, keyin betiga so'z solib, keyin ustidan guruchni solib, uyutilgan guruchni shu bilan yetiltiriladi. O'shanda porsiya ko'payadi. Bu bozor oshi deydi buni. Hali har bitta nimani o'zini marketingi bor ekan. Ha. Hali uydagi boshqa bo'lgandek, to'ydagi boshqa. To'ylarda ham hozir bir xilga joyda Toshkentcha desa, Toshkentcha qilib beramiz. Bir xilga joyda Marg'iloncha desa, Marg'iloncha qilib beramiz. Bir xilga joyda sopak desa, sopakga urinamiz. Shunaqa kunlar bo'lgan. Haqiqatda boshimizdan o'tdi. Mana endi so'zini solyapmiz. To'g'ri shuni. 4 kilo oshga 4 kilo keltirilgan so'zi. 4 kilo guruch bo'lsa, 4 kilo guruchga 4 kilo kertaliq so'zi. Ha, kertaliq so'zi. Bunga ham kerakli tuzini berib qo'yamiz. Tuz go'shtga ham solinadi, so'ziga ham solinadi. Piyoznikiga ham addenni berib qo'yiladi. Ha, piyozga ham addenni beriladi. Vaqtida o'ziniga hammasi berib borilsa, keyin suvniki qoladi, guruchniki qoladi. Birdaniga sekin, birdaniga berib qo'ysa ham bo'lmaydi. Yo baland bo'lib qoladi, yo past bo'lib qoladi. Endi buni so'zini qovurmasdan kapgil urib turishimiz sababi shuni tayda go'sht bilan piyozim jichcha qizarib oladi. So'zini tayda dimlanib. Ha, dimlanib turib. Ha, hozir so'ziga o'sha go'sht bilan piyozlarni dimlayapman. Ancha-muncha qizarmagan nimalarni qizartirib, oshni iloji boricha sal qizartirishga harakat qilamiz. Shunaqa qilib. Biz vodiymizda ko'proq to'ylardagi oqish sarg'amtil oshlar bo'laveradi, ammo uylarda qizil oshlarni yaxshi ko'rishadi. Ayniqsa samovarda. Oshi qizil bo'lmasa, o'xshamabdi samovar palovga deb borishadi. Zaynab aka keyin allaqalar ham qilarlar-a, hali karvin, parvin deydimi? Ha, karvinlarda ham qilamiz. Ana qiz to'ylarda ko'proq qiz chiqardilarda kuyov bolalarni oldini bezaymiz. Hali har xil gullar, karvinlar bilan. O'sha meva-chevalardan meva-cheva, torvoz, qovun, mana bundaqa qishga yaqin, qishdan chiqishlar mahallada iloji bo'lsa ashqavoqdan ham bezatib berishga harakat qilamiz. Gullar solib. Har xil gullar solib, ha. Bu endi o'sha kiyonagarni hurmati, kiyonagarni chiroyli kutib olib, stolni bezatib berishga harakat qilamiz. Miyasnoy, fruktovoy, asartilar ham qilamiz. Shularning qatorida. O'sha to'y bezaklari uchun ishlaydigan nimalar. Ha, faqat o'sha kuyov bolaning oldi stollari chiroyli qilishga iloji boricha harakat qilinadi. Mana bizniki yana qanaqa hunarlar bor?
Yana hunarlarimiz ovqatlarda har xil turlarini qilamiz. Suv ovqatlar. Endi biz vodiyda, bizni qishloqlarimizda ko'proq shu vaju degan ovqat bor. Shu vajuni ko'proq qilishadiki, bir yangilikka qo'l urish kamroq bizda shu narsaga. Necha yillardan beri oddiy vaju bilan, suv ovqat bilan, osh bilan o'tkazib kelayotganlar ham bor. Endi hozir bizda yangi ovqatlarimiz bor. Har xil. Yangi ovqatlar qanaqalar ular? Bizda ho'plama degan ovqatimiz bor, yangi ovqat. Bu ho'plamamiz faqat qiyma bilan bo'ladigan ovqat. Ovqatning foydalari ko'p. Endi oshni misol uchun oshda odamlarga foydali tomonlari. Ha, ovqat oshni foydasi juda ko'pki. Masalan, ayniqsa ser so'zni yesiz, quvvatga kuch beradi bu. Keyin bir vaqtda men eshitganim bor, shu Amir Temurning vaqtida soldatlar holsizlanib qolgan ekan. Shu yurish mahalda holsizlanib qolganda, shu endi men eshitganim, bu kitobda o'qiganim yo'q. Shuni nima o'sha Amir Temur 5-6 ta odamni chaqirib, alidaqa olim fuzalolarni chaqirib, tabiblarni chaqirib, shu soldatlarga quvvat bo'lish uchun nima qilsak bo'lar ekan deb maslahat so'raganda, shu qaysidir dono odam aytgan ekanki, bularga shinnida osh qilib berish kerak degan ekan. Bu shinni o'zimizni uzumni suvi. Shinni uzumdan qilinadi. Shinni uzumni suvini ashlaydi. Shundan osh qilish kerak, shunda deb maslahat bergan ekan. Shunda o'sha mahalda bular solishgan. Shinnida osh qilib berishganda shu quvvatlanib ketgan osh. Soldatlarga juda quvvat bergan. Endi men o'zimcha o'ylab bilishimcha, shu mayiz shu holatga kelib kelgan. Biz oshimizga, to'yda oshlarga mayiz solish shundan kelib chiqqan bo'lsa kerak deb o'zimcha o'ylayman, xolos. Atak o'sha shu ish bo'lgan ekan. Oshni foydasi tomoni asha, so'zlar quvvat beradi-da bular. Oshimiz eng quvvatli. Payshanba, yakshanba uyimizda hammamiznikida osh bo'ladi. Bu asha Mana payshanba, yakshanba nimaga o'zbeklarda payshanba, yakshanba osh bo'ladi? Bu bozor kuni bo'lganda bu. Menimcha. Bozor kuni bo'lgani sababi bozordan qaytayotganda shu guruch, so'zi, qishki kunda turib, bahorga chiqqanda suzma qatiq, hali rediskalar bo'lgan bo'lsa, shu narsalarni olib kelib, payshanbaga svejiyligini yeyish uchun osh qil deyishgan. Yakshanba ham bozor bo'lgani uchun yakshanbagina svejiylikda osh qil deyishgan. Endi boshqa tomoni yana Alloh biladi. Shunaqa ishlari bor. No'xatlar solamiz oshga. Bu ham o'zigacha maza beradi to'yda oshiga. Buni ham o'z holicha maza berib, odamga u ham nimasi bor, foydasi. Zaylob aka, mana o'choqdagi ovqatni uydagi ovqatdan farqi juda katta, baland bilinadi-da farqida. Juda katta farqi bor. Uni bironta sirlari bormi o'choqda ovqat qilinishini yo? O'choqda o'tinda bo'ladi ovqatlarimiz. Ovqatni qanchalik ko'p chiroyli o'tin bilan o't yoqib qovursa, o'shanda chiroyli. Ko'proq oilalarda gazda, oqma gaz, propan gazlarda qilishadi. Unchalik qovurdoqlar o'xshamaydi. Maza ham bo'lmaydi unda. Bu katta ko'chada oshlar, somorda oshlarimizda ko'proq o't yoqsak, o'tinda bo'lsa, u boshqacha maza beradi-da. Hozir qo'rda tayyor, mana shu holat tayyormi? Tayyor mana. Mana so'zlarimiz mana chiroyli bo'lib o'ldi mana. Endi suv quysak bo'laveradi. Hozircha bir 4 kilomiz uchun 3 ta cho'mishda quyib tursak, 4 ta cho'mishda. Kamini
guruchni holatiga qarab quyilaveradi. Qanaqa guruchligiga qarab suvni berib borilaveradi. Lazerlarimizdacha ozroq beriladi. Bu cho'ng'ira, qora qaltiriq, o'zgan guruchlarga dadil suv yeydi ular. Lazerlarimiz chicha ulardan ko'ra kamroq yeydi. Keyin bu o'zgan, qora qaltiriq, oquruq, cho'ng'ira bu guruchlar hammasi ko'payadigan guruchlar. Mag'izlari ham ularniki ham juda shirin bo'ladi. Hozir mana Rishton bilan Xorazmda lazerlar ham chiroyli maza beryapti. Ko'p joylarda ko'pchilikka ma'qul kelyapti. Bu lazer guruch oldin ham bo'lganmi? Lazer guruch oldin bo'lgan. Faqat u tarqamagan ekan. Men bir 79-yilda armiyadan kelgan bo'lsam, 82-yillarda, 83-yillarda Toshovuz degan joyga bordim. Nima Turkmanistonda u. Nima bilan qo'shni, Xorazm bilan. Hakka borganimda bir o'rtog'im oldiga bordik. O'sha borgan kunimizda ertasiga bozorga belda chiqib aynalib yurdik. Keyin bugun osh qilamiz uyda dedi. Guruch olaylik dedi. Men bo'pti dedim. Keyin bozorga kirdik. Bozorda aynalib yurdik. Bu guruch qattiq oladi. Qaysi guruchni olarkan deb qarab tursam, bitta guruch tanishi bor ekan, shuni olib olib, o'zimizning guruchdan bo'g'ama dedi. Dedim, aytdim, hayron. O'zini guruch qanaqa bor ekan? Bizdagi endi hali cho'ng'ira, hamma hali cho'ng'ira unda rivojlanmagan mahallada. Ammo o'zgan guruchlar qora qaltiriq, dasta sariqlar bor edi. Keyin ularda qanaqa guruch bo'lar ekan? Yo shunaqa olamigan hozir tursam, bor dedi, olib berdi. Oppoq guruch, uzun dona. O'shanda ko'rdim. Buni uyga olib borib osh qildi. O'rtog'im xotini osh qildi. Oshi ham juda mazali, shirin bo'ldi. Keyin bu qanaqa guruch bu guruch? Osh yeganimda so'radim, bu qanaqa guruch desam, buni nomeri 75 dedi. Bu lazer ana Xitoydan, nimadan, Hindistondan kelgan guruchlar, hali bir odamlar gapirishdi-ku, o'q guruch, anaqa plasmasa degan gap ham chiqdi-da. Shu guruchlarni o'xshashi. O'shaning uchun bu Xorazmda 75 hozir bizni vodiyimizda shunaqa bo'lib qoldi nomi, lazer bo'lib qoldi. Hozirgi kunda o'sha oxirgi 5-6 yil ichida lazer juda ham rivojlanib ketdi. Chunki oddiy guruchlarga hech kim qaramay qo'ydi, faqat lazer qo'ygan. Lazer o'sha chiroyli ko'ringani uchun, hali to'ylarda ham ko'pchilik olagan, to'ylarda ham yarqirab chiroyli ko'lar, tovuqqa solganda ham oshi chiroyli, sifatli, maza ham bor. Mazasi ham rasiz bor. Mazasi ham bor. O'shaning uchun shunga odamlar o'rgandi. O'zimizning Rishtondagi ham hoynahoy adam urug' olib kelib batta ekilgan bo'lsa kerak. Oldin Rishtondagida ko'rmaganman. Faqat o'zimizni devzira guruchlari bo'lgan. Nimaniki ham, Rishtondagi ham. Ammo cho'ng'ira bilan qora qaltiroq guruchimiz hozir ham talabga qarab ko'p joylarda qilinyapti. To'ylarda ham qilinyapti. Somorlarda to'xtagan yo'q. Somorlarda abizat. Somordagi biza vodiyda to'g'risi faqat hali ham o'sha qora qaltiroq dasta sariqda bo'ladi hozirgacha. Ammo Somorga allazi kirib olgan yo'q. Damlashda nimalarga e'tibor qilish kerak edi? Damlashda guruchga yetilganiga qarab, uyutilgan guruchga qarab me'yorida suvni berish kerak. Asosiysi. Keyin o'tni chiroyli yoqish kerakki, hamma joy bir xil qaynab olish uchun. O'shaning uchun mana buni hozir hamma qaynayotgan joyi hamma bir xil bo'lishi kerak. Ha, bir xil bo'lishi kerak. O'shaning uchun bizni oshpazlarimiz ichida gap yuradi, oshni oshpaz bas, kachigar pishiradi degan gaplar ham bo'ladi. O'shaning uchun o't yoqadigan ham qarab, qat qaynamayapti, o'sha yerga qarab yoqib bersa, osh chiroyli chiqaveradi. Mana Mahmudjon o'zimiz nima edi? Mahmudjon Rozijonov ham kachigarlik qilyapti. Mana shu bola pishiradi oshni. Bas. Mana shu Mahmudjon o'tni chiroyli yoqib bersa, oshimiz shirin bo'lsa, Mahmudjonga rahmat aytaveramiz. Bitta meni ham kanalimga o'tib laykni podpis tashlash. Buni guruchni qancha paytda uyutib qo'yish kerak buni misol uchun? Guruchni vaqt soati
2 soat oldin uyutib qo'ysa ham bo'laveradi. Nimaga? Guruch bir o'ziga to'yib olgandan suvga to'yib olgan, yuvib to'yib olgandan boshqa suv olmaydi o'ziga. Keyin mana qiziq tomoni guruchni yuvib turib uyutadimi yo uyutib qo'yib keyin yuvadi? Yo'q, agar iloji bo'lsa yuvib turib uyutib qo'ysa, Ha. shuni suv to'kasiz u, kerakli emas, jichcha tanasiga issiq suv berib turib, qozonga solsangiz qaynash oson bo'ladi. Ha. Nimachi suvda qanaqa sovuq issiq bo'lishi? Ha, ilimlar suvda yutib qo'ysa bo'laveradi hozirgi kunlarda. Yozgi kunda sovuq suvda yutib qo'ysa ham yuvib bo'laveradi. Qishki kunda iloji boricha issiq suvda yutgan yaxshi. Yuvib, chiroyli. Uni yoz fasli, qish fasliga ham daxli bor ekan. Daxli bor. Bu qishda hamma tomonlama oq yog'di, dog' bo'lishi ham qiyin. O'tin ham ko'p ketadi hozirgi issiq kunlarga nisbatan. Qishki kunda ko'proq hali o'tin nima ko'p ketadi. Agar yoz bo'lsa, yozda endi yarmi bilan yog'ish dog' bo'ladi, yarmi bilan qovurib suv qo'yasiz. Iloji boricha pastga so'zlar, qo'rdoqlar tepaga chiqmaslikka harakat qilish kerak. Ha, ana ichida sovuqlar tepaga chiqib olish kerak. Guruchni iloji boricha o'zini o'ynasak, o'sha yaxshi bo'ladi. Oxirgi zirani beryapmiz. Damlashdan oldingi zira. Zira tuyulgan bo'lishi shart. Bo'lmasa bu pishishi qiyin bo'ladi. Oshqozonga og'ir botishi mumkin. Ichida suv qolmaydi qozonda. Suv qolmaydi. Shu mahalda guruchingiz ham dam bilan bo'ladigan holatga yetilgan bo'lishi kerak. Tuz namagini ko'rib olasiz, damlaysiz. Agar vaqtida damlanmasa, bu ham bo'lmaydi. Vaqtida damlasangiz chiroyli bo'ladi. Jichcha 5 minut 10 minut oldin damlasangiz, guruch oyoq qo'lini o'zi undan ham chiroyli chiqadi. 20 minut o'zi me'yori. Shu Rishton sopol tovog'i.